Yıkamış ki iki bacağım. Şunu uraylı kanıp bir kim atanı var bilmedi hakan. Urulmadı bu. Urdu mu? Evet. Rahmat. Assalomu alaykum. Hozir sizlar ko'rib o'tgan holat shahrimizni yo'lovchi tashuvchi transportlarda bo'lib o'tgan holat, ya'ni kim hozirgi kunda davlatimizda chiqargan qaror bo'yicha transportlarda, yo'lovchi tashuvchi transportlarda naqd pul to'lovlari orqali emas, ya'ni kim mana shunaqa kartalar orqali to'lovlar amalga oshirib borilyapti. Men ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironman, Buxoro shahridan Hamza To'xtayevman. Mani murojaatim O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovichga. Bizda ko'rishda nogironligi bo'lgan, umuman nogironligi bo'lgan insonlar uchun ilgari ham mana shunday transportlarda yurish, qatnash bepul amalga oshirilardi. Biz bu uchun nogironlik varaqamizni ko'rsatgan holatda mana shu transportdan foydalanardik. Hozirgi kunga kelib mana shunday kartalar joriy qilingandan so'ng yana bir qaror, adashmasam fevral oyida amalga oshirildi. Bu o'sha maxsus reyestrda turuvchi nogironligi bo'lgan insonlargina aynan ushbu to'lov kartalaridan foydalanishadi. Afsuski, aytishimiz kerak, ko'p nogironlarimiz mana shu davlatdan oladigan pensiyasi uchun nogironlik o'sha ma'lumot bo'lgan bo'lsa-da, lekin kambag'allik reyestrga turmaydi. Shuning uchun bu imkoniyatdan ko'pchilik foydalana olmayapti. Reyestrda juda kam nogironlar turishadi. Qolgan ko'zi ojizlar, nogironlar, umuman oladigan pensiyasi ularni o'sha belgilab qo'yilgan me'yordan ortiqchaligi uchun reyestrda turmaydi. Ular aynan ushbu kartadan hozir foydalana olmayapti. Ya'ni kim ko'p qatori barcha nogironlar ham shu transportlarda to'lovlar qilib borishyapti. Meni iltimosim aynan mana shu yo'lovchi tashuvchi transportlarda qatnashish uchun muhtaram prezidentimiz barcha nogironlarni murojaatini tinglab, mana shu transportlarda foydalanish barcha nogironligi bo'lgan insonlar uchun amalga oshirilsa yaxshi bo'lardi, bepul amalga oshirilsa. Afsuski bunday imkoniyat yo'q ko'pchilikda. Aniqrog'i o'zi mana shu barcha nogironligi bo'lgan insonlar kelinki mana davlat tomonidan kreditlar, boshqa nimalar olish kerak bo'lsa, aynan uni pensiyasi daromad hisobiga qo'shilmaydi va biz banklar tomonidan kreditlar so'raganimizda pensiya mana shu nogironligingizda shu bo'ladigan dori-darmon, sog'lik uchun ishlatiladi deya kredit olishda pensiyalar amalga oshirilmaydi, inobatga olinmaydi-da, lekin davlat tomonidan mana bunaqa ijtimoiy reyestr, yeb-ichish nimalarda inobatga olinadi. Ikki tomonlama bo'lib qolyapti degan fikrim bor. Muhtaram yurtboshimizdan aynan mana shu jihatlarda, mana shu bo'layotgan, mana shu davlatimizda bo'layotgan mana shunday bir nimalarni bir bartaraf etishlarida amaliy yordam berishlarini so'rab qolardim. Rahmat e'tibor uchun.